Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Yine bugun ham turli fe'l shavota. To'rttani eshik o'rnatdik. Kattalar, Botirlar ko'chasi deb aytiladi ekan. Uchtani одинарный, bir dona yarma. Eshiklarimiz oddiy plastik figura bo'ldilar. Oddiy qilib tanladilar. O'rtasiga lenta qo'yib. Korona свет motivi 08lik eng maksimal narsalarda ishlangan. Shunday eshiklar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Yarmamiz bunga aynan oldi qarshilar. Bular razmerine kelsak, 1.15'e 2.10. Eshiklarimiz 95'e 2.10 oldi. YouTube kanalimizdan ko'rib shu telefon qildilar, chiroyli qilib uzatib berdik. Birtma shtabik bilan. Eshik zamoklarimiz ham yana tushidan original eshik zamok. Eshiklarimizda dabor bo'lmadi. Faqat oldinda korona nalishlik bo'ldi. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Shunday xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar, chiroyli qilib uzatib beramiz, ustanovka qilib. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' salomat bo'linglar.